Doim shunaqa. Nima bo'ldi, Kesha? Hamma uchun yoz, dengiz, quyosh, havo, suv bor. Faqat men cho'g'dagi issiq beton ichida diqqinafas bo'lib o'tiraman. Bu qanday ko'rgilik? Kesha, xafa bo'lma, biz ham boramiz. Ishonmayman. Voy. Bir, voy, ikki, voy, uch, voy, 100, voy, 200, voy, 500, voy, 800, 820, o'lyapman. Kesha. Nima Kesha? Nima Kesha? 100 yildan beri Keshaman. Kasal bo'lgan paytinicha qishganmidi? Bo'ldi, bas. Toqatim toq bo'ldi. Do'sting do'st bo'lmasa agar, undan ne foyda bo'lar? Alvido.